O'yinimizda yana O'zbekistonda ota-nazaromiz 3 kunlik saodat kelgan ekanlar va o'yinimizda qatnashadirlar. Xudo xolasa. Ha, bismillah deb bossang qani. Bismillah. Omadan menga. Akachalar. Aralashtirib oling. Ag'a nima shuni oldindan ayting-da. Basing, Sen jo'shma. Shunga qarab chiqadi. Sen jo'sh. basing. Mana bu Bezdan bang. Spark deymi? Sersa o'yna. Sersa. Sersa. Qani baring sovg'asi narsa. Sal o'tdi. Bizada yana kelasizlar, savdotasizlar, o'zlaringizga kerak bo'lsa olib ketasizlar. Moment berdilar. Moment. Yaxshi ag'a, sog' bo'ling. Asosiy sovg'a. 15 million uchun skuterlar, haqiqatan maishiy texnika, planshetlar, telefonlar sizni kutib turibdi.